Uyingni pastiga tushib qisib yasha. Agar tushib ketadigan bo'lsang, mo'sovsirab uyga tushma, o'lasan. Mikrofon yoniq az. Video qo'yapsan. Ha? O'chir. Kallaga Bu qo'ya. qisqa video buni o'chir. Obunachilar qisqa video qo'ymaydi. Kallaga qo'yasi. Ela porlab ketdi kerak. Aka video qilmagin, xayrlashdim. Kallaga qo'yaqi ela porib ketdi. Bek, Bu qomat. Bekkim. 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 Bu bormi? Bak yine. O'chir. Bekkim. Las. Ko'tingga tiqaman. Aka videoni o'chirolmaysan. Ko'tingga tiqaman. Bu Uyimizga qilsang ko'ting ketadi. Aka. bu meni o'yin bo'ladi. Qo'y meniki. Bekor asabga tegding, aka, endi bekka. Ham? La Islom oldin tushib ketganim uchun javob beraman. Bekka. Sen bekkagin-da. Islom bekkisin. Bekka. Qilsin. Qani qaysilari? Islom qisam. Islom qisam. Bo'pti, bari. Bu yoqdami? Tobbi uyingga qo'yarib tursa. Ko'ting qichidi bu. Aka men qaytib uchaman. Sen uchishni bilmaysan. Nimaga? Ucholmaysan ham. Chunki bizga o'xshab kuchli emassan sen. Biz aslihanamiz ko'rmaysanmi qanchalik kuchli. Sandiqlarda tiyinsin, tiyin o'ldiradi. Hop, men qayerga boraman sizlar uchun? Nari boroqlik kiysang ko'rasan. Hozir oldinga boramiz. Men o'zim oromga borganda ko'rasan. O'lib ketdi, uyni buzyapti. Qol uyni buzma. Sen agar yana bitta bomba qilasan, o'zing bomba bo'lasan shunda. Kengizlari. Ko'rdim boribdi. Ko'tingga qisib o'tir. Ketdim men. Boribdim. Oy, ko'rdim. Boribdim. Ko'rsiz? Bir soatdan beri eshitib bu gaplar. Haligacha yegani yo'q. Heli qara, kim kelyapti? Bitta qara kim? Ele, lag'ni urishma, hozir mingsin o'ldiraman, tushunding? Kimsan? Lag'chichasi. Biz aslihanamiz ko'rmaysanmi? Kim? Bitta komandant yana qayta paydo bo'lib keladi. To'xta. Hal otsang. Bo'lmasa ko'tingga qisib o'tir, hozir bitta otsa ko'rasan sen. Biz ko'timizga ham arzimaysan, shunchalik Kirsin. Qiz, hozir otgan o'ldiraman, urgan o'ldiraman. Urgan o'ldiraman. Battar ur. Ana, aytdikmi? Ket. Aytdikmi biz aslihanamiz senikidan bitta o'ldirib taylaydi bu kishini. Narsalar qaytarib ber. To'qim o'da narsalar Shuning uchun seni o'ldir. Narsalar o'ldir. Men o'ldiraman, hozir men Islomni. Bekka, Islom narigi orolga yo'l olamiz. Ketdik. Lazzovga. Laz narigi orolda tur, biz ketyapmiz. Nima o'zi? Laz kelyapti. Otni Islom. Mana yoqqa qayt. Hozir biron tagida o'lasan. Hozir. O'zi bo'lsin. So'z berdi. Laz o'ldi. Qanday? Aka nima qilib talayveradi? Qo'taqqa kelasanmi? Qo'taqqa kelasan. Kengizlar bo'lmasa. Ketyapti. Ketdik Islom, qayoqqa chiq? Uyingda qolasanmi? Uyingda qolasanmi? Yo'q. Biz men ketdim o'zim uyimga. Uyingda qisib o'tir. Uyingni xohlagancha kuchaytir. Bomba ishlatma uyingga. La suvga kirma. Senga yuquraman endi bor. Sen ham meni qayog'imga chiq. Narsa sindirma. Qayoqqa chiq bu? Aslaha beraymi? Yo'q. Qayiq Titanikmidi? Tushib ketdi. Kuchga yo'qolsa. Qayiq Titanik. Mana yo'qolsa ekan. E? Qolib ketdim qayog'i? Qolib ketgan bo'lsang portladi. Uyga kirma. Senga kim hali ruxsat berdi? Lazim uyga kelyapti, uka. Picha narsalar olay. Men sani uyni olma. Qayerdan kiray? Qisib tursang o'zim bo'lsa beraman, bu yerga. Hop, aka, chiqib ketdim. Akajon. Chiqarib yuboring. Aka, chiqarib yuboring. Qayerdasan? Aziz. Qistirib men chiqib ketdim. Chiqarib olishni. Chiqaman so'ng. Unga ursasanmi? Qanchasi? Mana bu nedimi? Aka, lavga oddiy bitta oltin narsa qo'ygan. Keldik biz. Aka, Biroq keng. Keldim aka, siz oldingizdaman. Bombadan quramiz. Qoch. Qochib turaman. Aka, men chiqib ketdim. E, bot. Mana bu yoqdanchi. Chiqdim. Qochib tur. Mana qochdim. Yurun qoch. Mana. Chiqaman. Ketdik. Islom chiqsang Deb bo'ldi. bo'ldi. Step bo'ldi. Siz deb bo'ldi. Mana. Qoch, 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 qoch. Aka, step bo'ldi mana. Nima bu? Chiqib O'ldirak. O'l. Hadi o'ldiring. Lavaga o'l. Lava qana boribman. Lavaga o'ldir o'zingni. Buni pastga tashlab ketgan. Долбоёб, seni deb o'zimiz biz o'ylayapmiz. Biz o'lib ketishimizga sal qoldi ya. Biz asg'ilamiz ko'rmangmi? Sikli bir asg'ilganmiz. Sitimiz. A endi kel. Uka. Kutingizlar, qani kaysizlar? Keldim aka. Yaxshida uyga qarab tushirib beraman. Keldim. To'xtab tur. Qayerga qarab shuni? Hela, uyimiz tepasi. Ey, Qancha jonim ketdi? Kim? Ey, Islom qani? Ey, yel. Aka, kimdir narsa ber. Qochma. O'tgan yo'q. Men Islom o'zi o'ylab. Aka, kimdir menga narsa. Ogohlantir. Aka, narsa berasizmi? Narsa beraman dedingiz-ku. Ey. Xo'pa. Keldim aka. Yetma. Qochma, azgam olib ketyapman. Men az akangmi? Men Az keyin. Aka, narsa bering. Nima o'zingdan Aka, ketding aka, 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 qo'ying. Suvga tush, suvga tush, suvga tush, suvga tush. Bo'ldi. Narsa bering. Teg'ili olman deyam talab qiling aka. Kolga tushib, avval kolga tushamiz. Kolga tushasan endi bo'ldi. Narsa bering yana nimadir. Islom, Ishlaysan-ku. Ana kirka bordi-ku. Hozir tepaga chiqaman o'sha yerda. Orqamdan yur. Islom, qissib. Ba'zi kamera o'rasan. Nim jonim yo'q-ku. Ha, Nima beradi? Parkur qilish kerak. Orqamizda kelsang parkur qilamiz. Aka, oldingizga ketdi. Sen ikkalang ham admin bo'ldilar. Ikkalang ham qotdi. Ikkalang bir vaqtda urushmaslik kerak. Ikkala kishi bir vaqtda urushadi. O'zi.